Dasturchi uchun qanchalik komfort zonaga tushib qolish yomon? Birinchisi, agarda dasturchi komfort zonaga tushib qoladigan bo'lsa, u yangi narsalarni o'rganmaydi va bir joyda qotib qolishi mumkin. Bu esa dasturchining yangi darajaga chiqishiga to'sqinlik qiladi. Ikkinchisi, oylik maoshi oshmasligi. Agarda siz o'z ustingizda ishlab yangi narsalarni o'rganmasangiz, kompaniya uchun yangi foydani olib kelmaysiz va buning ortidan esa sizning oylik maoshingiz o'z holatida qolishi mumkin. Oxirgi sabab o'z qadringiz tushib ketishi. Agarda siz shuncha jarayondan keyin o'z ustingizda ishlamasdan yangi darajaga chiqmasangiz, kompaniya tez orada sizning o'rningizga yangi o'rinbosar topishi mumkin. Biz Digital Camp IT kurslarida qanday qilib dasturchi sifatida tezroq rivojlanish va birinchi ishingizni topish bo'yicha eng muhim kerakli ko'nikmalarni berib o'tamiz. Agarda sizga Digital Camp IT kurslari qanday ekanligi qiziq bo'lsa va qanday qilib Digital Camp IT kurslariga yozilish bo'yicha muhim ma'lumotlar kerak bo'lsa, albatta kommentariyada o'z pulingizni qoldiring va sizga batafsil ma'lumotni yetkazamiz.